Ver. 2, 3, 4, 5. Kementi zorige 500 maç, 5 tasını maçından 5 tasını beri oranı. En zorige mali yana bitti 5 tasını beri oranı. Dostlar, köp odan bizneslerga sonra geldi. Üy şaraitde, kışlak şaraitde, şahar şaraitde. Kanaka bizneslerga kısam boladı oy bir eke. İlacı barıçı, hiç nersem kalsın pül topuş biznes dostlar. Bu sizlerge yaş hareket etsinler. İnşallah nasip ise. Yelige 2 paçkeden, ya ki ben ondan 2 paçke topasınlar. Ne mi bizneslerga dostlar? Yani hazır gibi ayette Özbek'de ne mas köp, Özbek'de toyu köp. Toy bu gencaydı, kışlak şaraitlerde hal esimi, hal emesimi. Mendeke stol stüller, arende biznesi dostlar. Mahsulot aynı mıydı, açı mıydı? Biz hazır gibi paytda bu ayda da optim joyga yetib kelganmiz. Endi kelin endi uyga egasi ham pul. Ko'ryapsizlarmi, klientlar ko'p. Egasini chaqirib olmayapti. Ey kelin endi nima bizga bizaga ham savdo qiling. Endi bizani obunachilar ham soqa qilsin, bilaman. Akalar pulga kelgan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zuymisiz? Ismingiz? Usmon. Usmonjon. Ha. Tog'a ham soqani qilib ketdi, menga ham biror pachka olib ketdi deyaptilar. Usmonjon. Stol stullarimiz arendaga. En doğrusunu aytib bering, en arzon nechta komplekt olishyapti biz boshlaydik. En kami o'zi bizda mana shu hududlarimizda 16 komplekt bo'ladi. 96 ta stul bo'ladi. 96 nechta odam sig'adi? 96 talik bo'ladi. 90 100 talik, pastda 100 ta yaqin ekan. O'sha bitta komplekt deyiladi o'zi aslida. Boshqa joydagilar ko'pchilik o'sha 10 ta komplekt oladi. 60 ta o'tiradigani 10 ta ham taxtasi. Endi 60 ta do'stlar 10 ta 10 ta komplekt bu kichkina-kichkina to'ylarga, oilaviy nimalarga, yig'ilishlarga bo'ladi, lekin haqiqiy uy sharoitida to'y qilaman deyotgan akalarga bemalol 15-20 komplekt olsangiz bo'ladi. Asosan o'sha 100 kishilik qilishadi-da. 100 kishilik do'stlar. Xo'p, endi biz optim ishlab chiqarish birinchi qo'lga kelganmiz. Bular faqat optimlar sotishadi, donaga sotmas ekan. Donaga sotmaysizlar. Donaga imkon. Donaga sotmas ekan, faqat birinchi qo'llarga sotishar ekan. Xo'p, narxlarimiz Usmonjon nechi puldan nechi pulgacha? Misol uchun eng oddiysidan boshlaydi bunisilar. Bunimiz narxi 1 million so'm bo'ladi. 1 million so'm mana shu turishi. Ha, xuddi shu turish. Xon taxtalari ham yig'ishtiriladigan o'sha hammasi bir-biriga kiyib tushiladi, yig'ishtirsa. Buni hamma yerda o'rgatib beryapsizlar. Ha. Hammasi shunaqa. Ha, stullar ham taklanadi. Endi bu eng arzon varianti do'stlar. Keyingisi stol yaxshilangan sari narxi oshiradi. Yumshoq o'rtasida stoli bor ekan, rezinkasi. Bular nechi pul komplekt? Bunimiz 1 million 50 ming so'm bo'ladi. Shu qarshigacha yoki kraskami? Qarshigacha dastak. Shu bitta ma'lumot berib ketaman, shu kraska haqida. Mana shu kraskamiz. Bu unchalik zo'r kraska emas. Yaxshi bo'lmaydi. Haligi o'zi birov zakaz bersa aytamiz oldindan. Bu kraska asosan Shagran degan kraskalarimiz bor. O'shalar yaxshi chiqadi mana. Mana shu yaxshi ko'pga yara beradi mana shu kraska. Bu ko'proq degan. Ha, bu nerjavika, bu kraska. Bu ham lekin parashka, bu yaxshi kraska, lekin qorayib anaqa bo'lib ketadi vaqt o'tgandan keyin. Ha, vaqt o'tgandan keyin yo'l yo'q boricha tavsiya. Anaqa qilinishi ham osonroq, narigingdan ko'ra chidamliligi sal kuchsizroq bo'ladi, lekin chiroyli chiqadi. Xo'p. 6 taligi? Bunimiz 1 million 100 ming, 1 million 50 ming so'm. 8 taligi? 8 taligi 1 million 200 ming so'm. 1 million 200 ming so'm. Bular hammasi o'sha qarshigacha dastavkasi ichida aytilyapti. Ha, dastavkasi ichida butun O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston emas, qarshigacha. Qarshigacha dastavka. Undan uyog'ini kelishamiz gap. Demak, Samarqandga dastavkasi shuning ichida ekan. Ha, ha, albatta. Buxorogacha qo'shiladi. Qo'shiladi. Xo'p. Hammasi do'stlar to'y bob, tepasiga salafon olasizlar, keyin dastxonni olasizlar, bizatini. Uni alohida o'zlaring tiktirasizlar do'stlar. Qattan dastxon olishda optim joylari, arzon joylari bormi tanishlaring? Yo'q, Qo'qonda sotishadi. Qo'qonda bor. Ha, Qo'qon keyin bir turib Qo'qondan olib ketsalar ham bo'ladi. Xo'p. Endi buni xon taxtasi. Bu xontas yig'ishtirilishi do'stlar mana. Hozir buni ko'rsatib beramiz. Bo'ldi, oson. Bo'ldi. Mana shunaqa holatda bo'ladi. Xo'p. Bunisi 8 taligimiz. Bu 8 taligimiz narxi 1 million 400 ming so'm. 1 million 400 ming so'm. Buni mana karishnoviy o'sha anaqa qilib sepilgan. Kraskasi bo'ldi, yaxshiroq deng. Ha. Buni tepasi gulli bor ekan. 3 taligi, 6 taligi nechi pul? Bu 6 taligi 1 million 200 ming so'm. 1 million 200 ming so'm. Naringa nisbatan birinchiga nisbatan 200 ming so'm qimmatroq ekan bunisi. Ha, ha, shunaqa. Xo'p, bunisi bunimiz 1 million 500 ming so'm. Bu asosan to'yxonalarga ham qig'izdirishyapti hozir. Bunisi 2x2 profildan bo'ladi, stenalari qalin, juda ham baquvvat qilingan. Misol uchun sizga o'xshagan gavdali odamlar o'tirsa ham mayda sindirib yuborilmaydi. Bu stenasi juda ham qalin qilib qilingan. Mana oyoqlari 2.5x2 profildan, oyoqlari ham juda ham baquvvat. Mana to'ralar tarafiga ham kashaklar berilgan. Taglari taxta faneradan boltga ega qilib qo'yilgan. Boltga egasi ham misol uchun samarez qilinadigan bo'lsa, samarez chiqib ketib qoladi-da. Boltga ega chiqib ketmaydi. Material yomon bo'lib ketsa ham yechib boshqatdan yana qo'ysa bo'ladi. Materialni o'zini. Xo'p, endi mana materialni qo'yib qo'yibsizlar. Kir bo'lib ketsa buni yuvish
Nimasi? Yo, buni bemalol betini yuvib ana qilib ishlatish yuradi. Yomon bo'lib ketmaydi. Anaqali chirib rangi ochirib. Yo, yo, unaqa bo'lmaydi. Endi vaqt o'tgandan keyin ancha muddat ishlatsa. Material hammasi nima bo'ladi? Ichimisi boshida o'zini pulini o'zi oqlab olguncha ishlatsa. Ha, ha, u ancha xizmatini qilib beradi. Moshi material o'zi dermantinga o'xshagan material, juda ham baquvvat. Xo'p, bu endi stol stullari assortimenti, nabodo do'stlar, ko'ringlar. Endi savol, qaysi sizga stol stul yoqdi? O'z fikringizni yozib qoldiring. Rattan stol stul yaxshimi yoki mana stol stullarmi yoki birinchi ko'rsatganim arzon variant stul yaxshimi? Qaysi biri sizga qulay yoqdi? Kommentariy yozib qoldiring. Stol stullarni endi o'sha komplektdagi guliga qarab chiqarib berasiz narxini. Ha, albatta. Hammasini. Xo'p, buni hozir donaga aytib ketsak ham bo'ladi narxlarini. Donaga necha pullan necha pulgacha? Bitta-bitta. Bunimiz 300 ming so'm. Bu 200 ming so'm, 150 ming so'm, 130 ming so'm. Bunisi ham 150 ming, bunisi 130 ming so'm. 130 ming so'm. Korichnevisi. Bu 200 ming so'm. Material korichnevi anaqalari, bu ham o'sha tilla rang anaqa yaxshi kraskadan sep qilingan. Xo'p, bratan stol suldi. Do'stlar, bu ishlab chiqarish sexi uyni ko'rsatib men. Uyda mana tadbirkorlik qilib bolalar Rossiyaga ketmasdan, Koreyaga ketmasdan, boshqa yurtga ketmasdan mehnat qilsa, peshona teri qilsa do'stlar. Koreyadan yaxshi topamiz lekin. Ha, lekin Koreyadan yaxshi topishadi. To'g'risini aytib bering, million to'da million suda qilishadi. Koreyadagilar u bu deb katta ketsa kulib o'tiramizda. Sabab mehnat do'stlar. Omalar kerak bo'lsa, zakaz bo'lsa 24 soat uxlamasdan ishlasin do'stlar. Alo, fleshni, mleshni adrenalin ichib, ko'zlar ochilgan ichib, zakazni ulgutib beradi, 24 soat ishlab berishadi. Xo'p. Keyingi komplektlarimiz bu menimcha 10 kishilik. Bu 10 tali. Buni qatga olishadi, to'yxonaga nimaga olishadi? To'yxonaga ham arendaga bergan. Misol uchun buni arendaga bergan afzallik taraf bu qimmatroq chiqaradi. Ha, qimmatroq chiqadi. Narxini misol uchun nariga 50 ming chiqsa bu 100 ming chiqadi. Bitta komplekt. Buni endi komplekt necha pul bo'ladi? Bu 2,5 million so'm. 2,5 million so'm bo'ladi. Ha, 10 taliga. Endi buni yana bitta narsa aytib ketay. Buni dumaloq yoki bo'lmasa katta to'rburchak qilib to'yxonalar uchun maxsus qilib ham qilib beraveramiz. Misol uchun dumaloqlarda ham o'sha oyoqlarni yig'ishtiriladigan qilib qanaqa xohlasa xuddi shunaqa qilib beramiz. Xo'p. Endi to'yxona emas, o'zimizning xonadonlarga ishlaydigan savdo do'konlariga, agar do'konlaring bo'lsa, qurilish magazin do'konlari bo'lsa, magazinlarga bo'lib nima qilib berishadi? Narxi necha pullar ratanda? Bu 2,5 million so'm. 2,5 million so'm. Buni donaga ham sotilaveradi. O'zbekiston bo'yicha yetkazib beraveramiz. Ha, buni donaga sotaverasiz. O'zbekistonda eng oxirgi stolbasiga desa, shu yerga olib beramiz. Bitta komplekt bo'lsa 2,5 million so'm narxi ichida. Yo'q. Uni kelishgan holda. Ha, kelishgan. 2,5 million so'm do'stlar, 6 taligi i rangi farqi bormi, rangini pul o'zgaradimi yo'q? Yo'q, pul o'zgarmaydi. Ha, unisi ham, bunisi ham o'sha 2,5 million so'mdan. Ha, buni men donaga yetkazib beraveramiz degan bu nalichida har doim bo'ladi bizda. Tayyor. O'shaning hisobiga telefon qilsa, mashina topiladi, jo'natib yuboraveradi. Ha, narigilar uni optimga iloji bo'lsa zakaz berishsa. Ha, u faqat zakazga qilinadi. Do'stlar, o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Men sizlarga hozirgi paytda juda ko'p odam kommentariy yozadi. Aka, 3 ming dollar pulim bor, 4 ming dollar pulim bor. 5 ming bilan nima biznes boshlasam bo'ladi? Qishloq sharoitida nima biznes qilsam bo'ladi degan savollarga do'stlar, mana sizlarga javob, to'g'risi. Endi bu ketadimi, ketmaydimi degan savolga do'stlar, qachon o'zbekda to'yi tugaydi degan savolda o'shuni tugatasiz. Voy, to'y bor-ku. 2000 yil avval to'y bo'lgan. Siz bilan biz bu dunyodan o'tib ketganimizdan keyin to'y bo'ladi. O'zbekda to'y ko'p, to'g'risi. Karantin bo'lganda ham 30 kishilik to'y qilishgan. Hozir yana 500 mingtaga o'tib qoldi do'stlar. Yana o'sha bizda o'zbekchilik to'y qilib ehson qilmasa ko'ngli joyiga tushmaydi. To'plagan pulni tarqatmasa ehson bo'lmaydi do'stlar. Alhamdulillah, Xudoga hammani to'ylarga yetkazsin. To'y qilganlar, yaxshi niyat qilib to'y qilaman deganlar kommentariyga inshaalloh to'y qilganda men ham olaman deb yozib qo'yinglar kommentariyga. Biznes qilaman deyotganlar mahsulotni olinglar, ayrimaydi, mahsulot achimaydi. Faqat ozgina jicha reklamasiga to'rburchaklarni yopishtirib, devorlarga u yoqqa bu yoqqa reklama berish kerak. Buni uyga qo'yib qo'yganingiz bilan hech kim kelmaydi. Mana bizga ham mana shuni sizlarga yetkazib berish uchun menga pul to'lashdi, to'g'risini aytib beraman. Reklama asosida keldim do'stlar. Mana bola ham reklama asosida keldi. Buni ham taniysizlarmi kommentar o'zim shogird bo'la. Mana kelib shu bular ham reklama qilishyapti, reklamaga pul sarf qilyapti. Sizlar ham oz-moz shu banner-mannerlarga reklamaga pul sarf qilinglar. Ha, homiyimiz mana Alp Motors do'stlar. Qo'qondagi motorlar ishlab chiqarish zavodi. Ha, Alp Motorsdan bitta motor olib turib, mondan olib olsanglar bo'ldi. Dastavkasini o'zlaringiz shunday qilib soqqani ikki tomonini soqqalasiz. Mana bossa bo'ladi, mana 100 dollar. Pastda nomerga aloqa chiqib qolasizlar.